Dadajon, endi bizni boqaman deb arzimas pullarga birovlarning uylarida azob tortib yurmaysiz. Hatto nonga ham pul berishingiz shart emas. Mening topganlarim hammasiga yetadi, dadajon. Onajon, men avvalgi ishimga qaytdim. Endi kunda har kuni uyga kelaman. Onajon, axir xuddi sizlar kabi men ham sizlarni juda sog'inganman, onajon. Juda sog'inganman. Juda sog'inganman. Juda sog'inganman. Sog'inganman. O'g'lim, ikkita non. Axir, bitta non olib kela qol. Topgaysan, ota onang topilmaydi. Assalomu alaykum, ona. Sog'intirib qo'yding-ku, bolam. Keyin bunday Ishingdan qachon qaytasan? durdonang. Avvalgi ishing yaxshi edi, topganing kam bo'lsa ham doim yonimizda yurarding. Diydoringni ko'rolmay qiynalib ketdik-ku, bolam. Ishlarim ko'proq edi, yana keyinroq o'zim telefon qilaman. Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil to'rida saqlagaylar kim?